Assalomu alaykum hammaga. Bugun Koreyada bolalar bayrami. Shuning uchun qizlarimni olib aylanishga chiqdik. Bizlar bugun metroda aylanib kelamiz, chunki moshin bilan ko'chaga chiqib bo'lmaydi. Nimaga deganda, парковка da joy ham bo'lmaydi. 1 soatda boradigan joyimizda 3 soat yo 4 soatda boramiz. Shuning uchun hozir metroda. 여보, 몇 분 걸려요? 지하철 타고? 둘, 셋. Metroda adashmasam, 그럼 10 분? Metroda 10 daqiqa. 10 15 daqiqa ketadi. Mana erkatoylarim mana. 얘들아, 안녕. 아, 그만. 아, 지하철 왔다. Ana metromiz. Erim Gavay orollarida sayr etib yurganda xuddi шортик da, bizlar kurtkada, sovuq. Bu bo'lsa шортик da, dahshat a. Hali ham тапочка sini kiyib chiqmadi, тапочка da chiqib yotanti. Qizlar qo'ymadi тапочка da chiqmang deb. 어떤 기차가 못생겼어? Bizlar metro bekatimiz. Nanaxon hozir mehr olmoqda dadasidan. 또 온다. 가서 봐봐. 가서 봐봐. 봐봐. 아, 언니랑 갈까?